Assalomu alaykum, aziz obunachilar, sog'mi salomatmisizlar? Xudo xohlasa, bugun yana biza hamdam akamning mini fermerlariga keldik. Aziz obunachilar, Xudo xohlasa, yana sizlarga sotiladigan Big 6 degan sortli katta bo'ladigan jo'jalarni sotiladigan, Xudo xohlasa, shularni обзор etmaya keldik, Xudo xohlasa. Hamdam aka, Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sog' salomatmisiz? Hamdam aka, endi bular, Xudo xohlasa, sotiladi. Toza partiya keldi. Yana bu chiqqandan sotilib ketdi, Xudo xohlasa. Hamma sotildi. Qoldi bu 3 4 3 va 4 bor. 3 4 qoldi. Ha, Ha, katta katta keldi bo'ling shularni. Tuning partiyadan shu ketayapti. Bular ketaylik. Bular endi bu katta oqlar sotilmaydi deb qo'ydi bular. Sotiladi. Gel ise saqlayverasiz. Mana qarang endi. Men shu o'taman endi beri. O'tsam bo'ladimi? Ana. Bular endi necha so'mdan sotasiz bular, Xudo xohlasa? 170 dan. Uzuk baho 500 so'm, arzonladi 5000 so'm. Ha, 170. Mana qarang, 170 dan menga kelishasizmi? Alaman shu, masalan, 10 alaman degan bo'lsa, bir Ozgina qayt. 5 alaman qaytarasiz, Ozgina. Sunnatini. Qo'l xayri. Mana aziz ko'p xayr. Xudo xohlasa, aziz obunachilar, bular Big 6 degani. Shuning sabab biz endi sal qisqani bir обзор etib berdik. Aziz obunachilar, Big 6ning bu yana martda chiqqani bular. Aziz obunachilar. Bu kattasina. Bular kattalari martda chiqqan, endi hisoblayveringlar. 2-3 oylik, Xudo xohlasa. Bular sena 2 oylik, 3 oylik narsalar endi. Bular 2 oylik, 3 oylik katta narsa. Bular endi 1 oylik, 1,5 oylik narsalar ish kattalar. Bular 170 ming so'm deb, aziz obunachilar. Ha, ko'p odam aytadi, qimmat, buni aziz obunachilar, bularni yaxshi aytib qarayman desangizlar, bu sortlar 25 28 ga chiqadi. Endi 30 desak, перебор bo'ladi. Aziz obunachilar, yolg'on gap kerakmaydi. O'zingiz ina indama, o'zingiz He? Shu ana tuning partiyadan qarang. Shular. 3 Uch katta. qoldi hozir. 3 4. Bir hafta ichida shuncha bo'libdi. Ana ammo qarang, o'zingiz so'ydingiz-ku endi, Xudo xohlasa, bularni, to'g'rimi? O'zingiz so'ydingiz, eng kattasi necha kilo chiqdi? Masalan, 25 kilo, urg'asi 18 kilo. Ha, eng urg'onchisi 18 kilo, erkaki. Yine ketaydi uni. Просто endi vaqt shu yerga so'yverdilar. Kerak bo'lsa so'ydi. Mana qarang, 30 kilo desak bo'ladimi? 30 kilo desa bo'ladi. He? Ya, aldatish axir. Yo'q, Mana aziz obunachilar. Shu jo'jalarni sotiladi, Xudo xohlasa, 170 ming so'mdan 5 10 oladigan bo'lsangiz, aziz obunachilar, bular kelishtirib, hamdan bekam o'zlari dastlabki aytasizlar, kelishsangiz. Hava kelsin. Xazarasi ichida, aziz obunachilar. Agarda videoda ko'rib, aziz obunachilar, masalan, sizlar To'rtko'ldan, Beruniydan, Urganchdan ko'rib turgan bo'lsangizlar, shu videodan ko'rib, kasal sog'ina javob beradilar, Xudo xohlasa, yeb ichganina javob beradilar. Mana. Mana, aziz obunachilar. Masalan, jo'ja qarang. Jo'ja bular ham shishmi. 4 oy bola keldi bu. Fevral boshida chiqqan hisob qo'yasiz. 4 oylik narsa. Bular Big 6 sortmi bu? Bronza 708 ya. Ha, bronza 708 degan. 500 so'm bo'lsa sotaveramiz uni. Bular 500 ming so'm. Aziz obunachilar, Hamdam akaning mini fermasida kelsangizlar, qaysi ko'zingiz yoqsalar, yeb icharni garantiyada turibdilar, Xudo xohlasa. Aziz obunachilar, ushbu jo'jalar sotiladi. 170 ming so'mdan kelishilib beriladi. 5 10 odam bo'lsangizlar, kelishib, Xudo xohlasa, доставка aytadilar. Yana bir narsa. Beruniy, To'rtko'l, Urganch bu odam bo'lsa, shu videosida ko'rasizlar. Videoda ko'rasizlar, kasal sog'ina garantiya berib, xohlasangizlar taksi berib beradilar. Xohlasangizlar kelishsangizlar, o'zlari olib beradilar. Hamdam aka, nomer ayting. 88lik 88lik 360 360 51 81. 51 81. Bemalol olaverasizlar, obunachilar. Ina. Shu induklar sotiladi. Ina. Bronza 700 necha dedingiz buni? Bronza 708 bo'ladi. 708. Aziz obunachilar. Big 6. Ina, bular oqlar Big 6, yo'qlar bronzalar. Ina bir aziz obunachilar, bular nerede chiqqan bular? Martda dedingizmi? Mart oxirlar, bang? Aprel, may. 2 oylik narsa shular. Oqlar. 3 oy 4 oy. Shuning uchun ham, aziz obunachilar, bular qimmat, qimmat demanglar kommentariyaga, aziz obunachilar. Pulni стоящий narsani, yaxshi narsani yaxshi deb aytadilar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Telefonlarni yana bir marta: 88lik 360 360 51 81. 51 81, aziz obunachilar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosib, qo'llab-quvvatlanglar.